O'zbekistonda alkogol va tamaki mahsulotlari sotilmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisasi va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Davlat soliq qo'mitasi hamda asl belgisi milliy axborot tizimi operatori tomonidan joriy yilning 1-yanvaridan boshlab tamaki va alkogol mahsulotlarini 1-apreldan boshlab pivo mahsulotlarini raqamli blokirovkalash yo'lga qo'yildi. O'zbekistonda 21 yoshdan kichik fuqarolarga tamaki va alkogol mahsulotlarini sotish tavsifi belgilanadi. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi dasturlarimiz ushbu xabardan iborat edi. Agarda sizga foydali bo'lgan bo'lsa, ushbu video rolikka like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, yaqinlaringizga yuborishni unutmang. Hurmatli fuqarolar, biz sizlarga shunchaki yangi xabarlarni yetkazamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarni haqorat qilish shart emas.